Bozor bo'yicha bironta o'tkazib olib sotadigan mashina qurish bormi? Hoji akam bilan biz o'tkazib olamiz, to'g'rimi? Nima deysiz? 72 ga bering menga. Pulim naqd. O'tkazib olaman. Ziyon. Men sizga haligi aniq O'tkazib olamiz, Jahongir aka. Necha, 19-yil Gentra. 19-yil Gentra. 100 118 ming yurgan, toza. Kraskasi toza, proparlari bor, Hamma yangi. yo'g'ini. Hoji akam qo'lini ushlang. Mana shu hoji akam so'raydi. Men bitta so'rab beraman. Olgan narxingizga 50 dollar foyda bersan, 74 ga berasizmi? Ezgilamayman men. Aka, sizga yani. Yo'q. Sizga aytdim. Hoji aka, o'zingiz gapiring. Bering, hoji aka. Mana ushlab turing, bir qo'lidan. Yarimga bo'lsa, yarimga bo'lsa, hoji aka, baraka. Men sizga aytdim uni. Aka, siz meni nechinchi yildan beri taniysiz? Nechinchi yildan beri bozorda Shuning uchun foyda qilishga olaman men. Men o'tkazib olaman aka, 8 million 300 ming to'layman men. Kimga anaqa qilamiz mana shu ishni? Ha, 8 million 300 ga kim o'tkazib oladi? Endi to'g'ri o'rgating. Mashina bozor bo'yicha bironta o'tkazib olib sotadigan mashina qurish bormi? Hoji akam bilan biz o'tkazib olamiz. To'g'rimi, hoji aka? Hech kim bizga o'xshab o'tkazib olmaydi. Hoji aka, xudo. Generalniy so'raydi. Bering 74 ga. Hoji aka, bo'ldi gap. So'ra, o'chirib turavering. O'tkazib olish qiymat. So'ra. Alloh barakasini bersin. O'tkazib olamiz bugun. Bo'ldi. Bugun o'tmaydi, aytib qo'ying deb. Ashuni sen aytyapman sen bilganing uchun. O'tira oling.